Ertaga truck haydashga keladigan bo'lsanglar Amerikaga, nimaga ko'zimni olib qochaveraman ekan kamerada? Tikka qarab gapir, qo'rqma, kamerada odam emas, u seni urmaydi, ko'ziga qara. Xullas, akalar, ertaga Amerikaga keladigan bo'lsanglar, truckni ichida qanaqa sharoitlar bor, hamma narsani sizlarga ko'rsataman. O'ziga yarasha life hacklari ham bor. Demak, akalar, bu truckni ichki tarafini, oldi qismi, boshqaruv tarafi, million xil knopka, naushniklar va hokazo. Endi sizlarga maydalashib o'tirmayman. Mana u sherigimni sigareti bilan nosim, men bu narsalarni iste'mol qilmayman. Mana u ko'k narsa, bu сиденье ni sovutib turadigan narsa, akalar. Nima yaqinlashmayapti? Mana bu сиденье lar ko'tinglar terlamasligi uchun sovutib turadi. Xohlasanglar, istalgan qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu yer dam olish zonasi. Xotininglar bilan kelsanglar ham, birga ishlasanglar ham bo'laveradi. Xotininglar dam olgan payti o'zinglar rolda bo'lasizlar. Ovqat poqat, kartoshka, piyoz to'g'ragani ham sharoit qilib olsanglar bo'ladi. Bunaqa 220 kabellar ham bor. Qilib hozir noto'g'ri tushunmayapsizlarmi? Намёк qilyapti turgandek bo'lib qolmayapmanmi? Qizlarga kelinglar deb. Намёк qilmayapmanmi deb намёк qildimi? Bitta life hackni aytish esimdan chiqib qolibdi. Обязательно bunaqa пустой баклажка lar qo'yib qo'yishinglar kerak yon tarafinglarga. Endi bu сиденье ni tagida ko'rinmayapti. Rolda ketyapti turgan paytinglar баклажка ni olib, qopqog'ini yechib ishlatib ketsanglar bo'ladi. Endi truck haydaganinglarda nima uchunligini tushunib olasizlar. Keyin bu gilamimni ham maqtanib qo'yay. Atay bunaqa kir dizayndagi gilam oldim. Kir bo'lsa ham bilinmaydi. O'zi rostdan ham kir bo'yu. Endi kir dizayn deb sizlarni aldab qo'yapman. O'zimizni milliy gilamlarga o'xshaydi. Gilamni, polosmi, bilmayman. U 3000 yillik boboylarni uylarida turadi mana shunaqa poloslar, bilasizlarmi? Qaranglar, Walmartda oldim. Qo'limni tomiri bor ekan. Men urushqoq ekanman.